Bismillah. Eshiting arzimni aytay yo nabiy, olamga sarvarsiz. Nubuvvat osmoni uzra go'yo shamsi anvarsiz. Yuragim sahfasiga tahrir o'lgan hatta ambarsiz. Muqaddam jumla eldin xotami kulli payg'ambarsiz. Nadi vasfi sharifizga habibi hayy akbarsiz. Imomi ikki olam sohibi mehrobi minbarsiz. Shariat tahtini sultoniyu islom parvarsiz. Muhabbat bahriga parvarda bo'lgan toza gavharsiz. Bihamdulloh bizingdek osi ummatlarga rahbarsiz. Lahatdan bosh ko'targanda shafoat xoh mahsharsiz. O'shal ro'zi ki jisming omina batnida bor oldi. G'ami anduhi mehnat Makka halqidin kanor oldi. Qarab ko'kluk jamolingga malaklar intizor oldi. Anodin yerga tushdingiz, ustingizga rahmat nisor oldi. Aziz erdi shayotinlar sani davringda xor oldi. Niholing soya parvar bo'ldi-yu shar'ing oshkor oldi. Vujuding olam ichra rahmati parvardigor oldi. Bihamdulloh bizingdek osi ummatlarga rahbarsiz. Lahatdan bosh ko'targanda shafoat xoh mahsharsiz. Tamom o'lsa nafasgar jismidan bo'lsa jon judo. Makon o'lsa menga bir taxti toriq ganji zindonim. O'tib bir necha kun tufroq bo'lsa jismi uryonim. Dubora zinda etsa soati mahsharda rahmonim. Hamma bir-birga dushman bo'lsasan bo'lgan nigahbonim. Madorim munisim payg'ambarim dardimga darmonim. Tufaylingdan yopilgay anda jumla ayb nuqsonim. Shafoat aylagil nobud bo'lsin ko'hi isyonim. Bihamdulloh bizingdek osi ummatlarga rahbarsiz. Lahatdan bosh ko'targanda shafoat xoh mahsharsiz. Isrofil surni tortib soati yawmul jazo bo'lsa, tirilib murdalar monanday ul bino bo'lsa, to'kilib yerga ranjub mahrumi rangi qaro bo'lsa, hamani kori uldam na'rai va hasrato bo'lsa, o'g'ildin ota bezoru anodin qiz judo bo'lsa, tilab o'z nafsini har kim big'oyri az Mustafa bo'lsa, ochib lafzin Muhammad sallallohu alayhi, ochib lafzin Muhammad og'zida va ummato va ummato bo'lsa, o'shal soat shafoat ayla deb izni Xudo bo'lsa, bihamdulloh bizingdek osi ummatlarga rahbarsiz. Lahatdan bosh ko'targanda shafoat xoh mahsharsiz. Chiqib izzat bilan tahti shafoatga boqib har su, ko'rar kim osi ummatlardan arzay mahshar erur mamlu. Ki aksar nomasi chap ilgiga bo'lgay qaro yuzlu, alar holin ko'rib qilgay Muhammad on qadar qayg'u. Deyur va ummati va ummati qo'lga olib gesu, nido kelgay o'shaldam yig'lama ey sayyidi hushhu. Tamomiy osi ummatni rahmat ettim aylagin kulgu, umidim bor uldam muxlisim deb chaqirgaymu, umidim bor uldamda muxlisim deb chaqirgaymu. Bihamdulillah bizingdek osi ummatlarga rahbarsiz. Lahatdan bosh ko'targanda shafoat xoh mahsharsiz. Na til birlan bayon aylaymani behad gunohim bor, lahadga boramanu hijlat bilan ro'yi siyohim bor. Umid uzmam karamdin mag'firatli podshohim bor, dedi la taqnatu oyatidin guvohim bor. G'amim yo'q, g'amim yo'q, Mustafa nomlig'i mani pushti panohim bor. Nabiylar xotami erdi, kulli qidamlardan ham muqaddamdur. Kimiki sizga ummat bo'ldi, ozodi jahannamdur. Allohumma solli va sallim va barik alayhi. Allohumma solli va sallim va barik alayhi. Allohumma solli.